o'ynaydigan odam umuman kamerasiz, hech nimasiz shunday yordam beradi. Bilsin, Alloh uchun qil, bo'ldi. Akamsiz, ukamsiz, tog'amsiz deb borish kerak emas. Gapirish kerak bo'lsa, biz ham bilamiz qanaqa gapirishni. Biz portatib yuboramiz gapirish kerak bo'lsa. Qichma bo'lsa shu xumorda reklama qilmaylik, shu sportsmenlar. Chista ko'chada qanaqa urushib ketasan-ku? Ana shunaqa sapeniy urushgandan ko'ra urushmagan yaxshi. Qayerda ko'rgansiz boksyorlar shunaqa qilgan? 10 ta videosidan bitta videosini ham qo'ymanglar-chi sizlar. Hech kim ko'rmaydi, hech kim ahamiyat bermaydi. O'zim ham kerak bo'lsa ofitsiantlik qilaman. Durust degan qochib ketib olyapti. Men senga ishonganim, qaror yutqizding, endi qaror bor bilganingni qil. Bayroq muqaddas narsa, bu narsani qatga bo'lsa ko'tarib kerak, dalaga ham ko'tarib chiqishyapti bular. Yaxshi narsalar bo'lib ketmaydi-da. Lekin endi pul uchun bu narsani hamma chestdan kechib olish kerak emas odam. Biz erkak kishimiz, gapirdikmi, gapimiz oxirigacha turishimiz kerak. Ichidan o'tganini o'zi biladi vayslar. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun sizlar bilan Oktagon Ligani 70 kg yengil vaznda sobiq chempioni Doston Bozorov bilan suhbat o'tkazamiz. Kerakli bo'lgan savollarga jangi oxirgi may oyida bo'lib o'tgan chempionlik jangidan so'ng intervyular hali bo'lmagan. Hozir barcha savollarga javob olamiz. Assalomu alaykum Doston aka. Assalomu alaykum hammaga. Rahmat shunchalik e'tibor berib intervyu qilayotganlaringga. Alloh rozi bo'lsin. Oxirgi jangingizdan so'ng, chempionlik jangidan so'ng umuman chempionning hayoti qanchalik o'zgardi? Vakant qoldirdingiz titulni. Hayotda nima yangiliklar sodir bo'ldi? Yangiliklar endi chempion bo'lganimizdan keyin birinchi o'rinda erishgan narsalarim alhamdulillah deyman, shu poyez O'zbekistonda himoya qildim. Yaxshi bayt sapendingmi, Xudoga shukr, uning ustidan g'alaba qozonib, kamarimni himoya qildim. Nimaga erishdik degan bo'lsak, to'g'rirog'i obro' e'tiborga erishdik. Juda ko'p muxlislarga erishdim. Пока что endi o'zimga ham kechagi narsalardan keyin juda ko'p savollar keldi. Siz masalan bitta vesda kamarni 3 marta pashti himoya qilgansiz, 3 marta kamarni olgansiz. Sizga shunaqa kattaroq sovg'alar bo'ldimi, mana shunaqa mashina, uy degandek. Unaqa sovg'alar hali bo'lmagan, endi va'dalar bo'lgan, UFC'ga chiqqanimizda keladimi? Endi Xudo xolasa avvalosi obro' e'tiborga erishdim, muxlislarga. Bu narsalar endi o'zi sekin-sekin keladi inshaalloh. Biz oldin ham aytganman, bandasidan so'ramiz, Allohdan so'raymiz. Xudo xolasa bo'lib qolar endi bizga ham, endi Xudo xolasa, endi boshqa nima ham deymiz endi. Xudo xolasa UFC'da endi bizda endi asosiy UFC bunaqa narsalarga e'tibor berganimiz yo'q. Xudo xolasa. O'z aytganingizdek Doston aka, oxirgi jangdan keyin o'sha obro' e'tibor, odamlarni sizga bo'lgan nima hurmati oshdi deb aytib o'tdingiz. Bu o'z o'rnida menejerlarni e'tiborini ham tortishga ulgurdi va Amerikani yetakchi menejerlaridan biri bilan, topoviy menejer bilan shartnoma imzoladingiz. Bu qanday sodir bo'ldi yo bu jangdan oldin ham ko'rib chiqilayotgan holatmidi? Shu haqida biroz gapirib bersangiz. Bu chempionlik jangimdan oldin ham bu narsalar jarayon ketayotgandi. Kontrakt qilamiz, faqat biz o'zimiz xohlayotgandik, shu bitta yana kamarni himoya qiling. Himoya qilganimdan keyin biz kontrakt qilsak yanada yaxshi bo'ladi degan maqsadda trenerlar bilan, akamlar bilan maslahatlashdik. O'shaning uchun kamarni himoya qilganimizdan keyin kontrakt qildik. Aytganingizdek, juda ham kuchli, juda ham topoviy menejerlardan bittasi. Xudo xolasa bizda jarayon ketyapti Amerika vizasining ustida. Hozir advokatlar ishlayapti bu narsani ustida. Bu narsa ozgina vaqt olar ekan, o'shunga ozgina cho'zilib turibdi. Xudo xolasa vizani olgan kunim qo'pol qilib aytganda 1 soat ham O'zbekistonda turibman, sirada uchib boramiz. Bizga juda ham katta va'dalar berilgan. O'shaning ustida ish olib borilyapti hozir, Xudo xolasa. Yaxshi.
Rostdan yakshanbami bugun? Yakshanba mehnat qilyapmiz. Dam olaman desam, yoz chempion bo'lish kerak. UFC'ga chiqish kerak deyapti. Iloji bo'lmay mehnat qilyapmiz. Menejeringiz 6 tami? Nechta UFC chempioni? Menejer 6 ta UFC chempioni, 9 ta PFL, LF chempioni 12 ta, yana Ryzen chempionlarini chiqargan juda yaxshi menejer. O'zini ishini ustasi desak ham bo'ladi. O'sha Nursulton akam aytganidek, Amerikada 3 ta topoviy menejer bo'lsa, bittasi o'sha men kontrakt qilgan menejerlar. O'zini ustasi ekan, chunki men gaplashishdan, adekvatni hamma narsani olib borishidan men juda ham xursand bo'ldim. Hozir hammasi biz o'ylaganimizdaqa ketyapti. Demak, shartnomani olishingizga Nursulton Ro'ziboyevning yordami katta. Juda ham katta Nursulton akamning yordami, chunki u meni taklif qilgan, unga bizni rekordimiz, auditoriyamiz O'zbekistonda ko'p muxlislarga ega bo'lganimiz uchun juda ham unga qiziq bo'lib qoldi. Xudo xolasa o'shaning ustida ishlayapti. O'zi ham niyati bor, shu O'zbekistondan bitta boyesda shu UFC'ga olib kiraman deb gapirgan. Xudo xolasa o'shaning ustida biz ham harakat qilyapmiz, ular ham harakat qilyapti. Endi bu narsa Allohdan, balki ertaga kirib ketib qolarman. Menejerlarda talabi qanday bo'lgan yo necha yilga shartnoma imzolagansiz? Xo'p, biz menejerlar bilan shartnoma qildik 2 yilga. UFC'ga kirganimdan keyin shartnoma yana o'zgaradi bu narsa. Faqat ular tarafiga emas, bizning tarafimizga. Agar UFC'ga kirib, endi UFC'ga olib kirgandan keyin kontrakt yana yangilanadi. Bizni foydamizga, xudo xolasa, lekin juda ham yaxshi menejer, anaqa ko'zi och, yo bo'lmasam haligi usloviyalari, haligi ko'p bas pul berasan degan usloviya, naborot, agar pullaring bo'lmasa men o'zim yordam beraman, advokatga ham, boshqa narsaga ham, faqat senlardan bizga so'ralgan dokumentlar berib tur degan narsalar bo'lyapti. Hech qanaqa oldindan pul ber, qil, shunaqa narsalar yo'q. Juda ham o'ziga to'q, pulga e'tibor bermaydigan menejerlar ekan, biz shundan xursandmiz. Amerika vizasi ancha qiyin masala, lekin UFC'ni yaqin o'rtada Qatarda va Abu Dabida, Birlashgan Arab Amirliklarida turnirlari bor. Bu turnirlarda sizga jang bersa qanchalik tayyorsiz bu jang? Biz aytib o'tganmiz, 77 kiloga ham, 70 kiloga ham tayyormiz. Agar vizasiz uchib boriladigan davlat bo'ladigan bo'lsa, Yevropaga ham mayli, Yevropaga qo'ysa ham deb aytganmiz. Buning ustida ham ish olib boryapti. Aytayapman, ertaga balki UFC'ga kirib ketishim mumkin. Faqat endi buni Alloh biladi, ozgina kutyapmiz. 70-77 kilo farqi yo'q deganman. Tayyorman. Qachon aytsang, biz o'sha kunga tayyor bo'lib uchib yetib boramiz deb aytganman. Ular ham shu aytgan, qachon bo'lsa tayyor turib tur. Любой moment kirib ketib qolishim mumkin deb o'zlari aytgan. Lekin bizda endi основной plan shu viza qilib tezroq Amerikaga borish. Lekin bo'y berib qoladigan bo'lsa, tayyormiz. Xolasa bugun uchib ketamiz. Ikkinchi tomonni olib qaraydigan bo'lsak, agarda shu shartnoma berish masalasi ozgina uzoqroqqa cho'ziladigan bo'lsa, sizda rejalar qanday bo'ladi? O'sha shartnoma kelishini kutasizmi yoki hozir Oktagon ligada poyezd vakant qoldirgansiz va Oktagon ligaga qaytib u yerda birorta aktiv turish uchun jang o'tkazasizmi yoki o'sha shartnoma kelishini oxirigacha kutasizmi? Yaxshi savol bo'ldi. Bu kecha kuni trenerimiz bilan buni maslahatlashdik, o'tirib. Hozir proses ketyapti, yaxshi ketyapti biz o'ylaganimizdaqa, lekin hozir dekabrda ham, agar dekabrda turnir bo'ladi Oktagon liga Toshkentda, agar bu turnir ungacha agar vizamiz ola olmay qolsak, sal cho'ziladigan bo'lsa, ko'p urushmayapsan. Shu aktiv bo'lish uchun, unchalik o'zingni formangni yo'qotib qo'ymaslik uchun harakat qilib, esicho birorta bo'y o'tkazamiz. Shu yaxshi sopernik bilan o'sha O'zbekistondagilar ham kutyapti seni jangingni. Ko'pchilik sog'inyapti. Agar vazmoj bo'ladigan bo'lsa, imkon bo'lsa, o'sha yerda bitta bo'y qilishim mumkin. Agar vizam cho'zilib qoladigan bo'lsa, agar cho'zilmaydigan bo'lsa, Xudo xolasa biz Amerikaga ketamiz. Sayyid Abduvali bilan o'zingiz aytib o'tdingiz, jangingiz bo'lish kerak deb muzokaralar olib borilgan haqida gapirdingiz. Bu jang nimaga tashkillashtirilmagan? Sabab nima bo'lgan bunga? Sabab men o'ylashim bo'yicha Sayyidni liga emas, endi trenerlar ehtiyot qilgan. Sayyid o'zi urushaman deb gapirgan. Endi urushmayapti desam noto'g'ri bo'lib qoladi. Urushaman degan, lekin trenerlari umumiy
yo'l qildi deb o'ylayman. Chunki trenerlarim o'ziga yarasha adekvatniy odamlar, yaxshi odamlar. Bu Sayat men chempion bo'lganimda bu Sayat pretendent bo'lgan. Chunki 6 ta 7 ta faqat oktagonda jang o'tkazib kelgan. Lekin uni hech qachon bermagan. Men o'zim so'raganman, u vizit tashlagan. Men har doim qabul qilganman, o'ziga ham yozganman. Davay urushadigan bo'lsang, mana data. O'zi Tailandda zibol qilib yurganda Mavlon bilan jangim bo'lish kerak edi. Atmen bo'lganda unga svязga chiqishgan. Davay tayyor bo'l. Farqi yo'q vesini. Necha kiloda bo'lsang ham urushaveramiz degan usloviyaga qo'yganman. Chunki men ves tashlagandim, tayyor bo'lgandim bu bo'yga. Urushmagan. Shunaqa qilib, lekin adekvatni olib borishda mana nima bo'ldi? Mana aqlli xod qilishda kamarda mana oxirgi bo'lib kamarda olib ketdi. Lekin menga jang bilan kerak bo'lganda u jang qilmagan men bilan. Chunki 2-3 marta jang qilishimizga to'g'ri kelgan bo'lganda ham jang qilmagan. Chunki bilsangiz agar men kamarimni himoya qilaman deganimizda pretendent topilmagan. Men poyasimni qo'yib pramejnichniy vesda urushganman. Masalan, reytingli bo'y o'tkazganman. 2 ta kamar menda bo'lib turib, 2 ta shunaqa bo'y o'tkazganman. Shup sapernik yo'q bo'lgani uchun, shu aktiv turish uchun. Shunaqa sabab bo'lgan. Toshkentdagi turnirda Amirxon Alixo'jayevni afsuski Amirxon Alixo'jayev ustidan g'alaba qozondi. Nima deb o'ylaysiz? Amirxon Alixo'jayev bu jangda qilgan xatosi nima bo'ldi va Sayatga qarshi qanday taktika qo'llash kerak edi? Siz bo'lganingizda bu jangda qanday yo'l tutgan bo'lardingiz Sayatga qarshi? Men bo'lganimda umuman boshqacha jang qilardim. Endi Amirxon yaxshi bayis, chunki u har bo'ydan bo'yga o'syapti. O'sayotgan bayis edi. Men agar Amirxonning o'rnida bo'lganimda o'zlari stoykada urushaman deb yotadi. Ikkalasi ham Amirxon kurashga kirib ketdi. Amirxonda vaziyat bo'ldi. Undan chiqib, ya'ni u Amirxon foydalanmagan narsani u foydalanib ketdi. Menimcha ozgina nima desam bo'ladi. Bo'shashish bo'ldimi yo bo'lmasa endi undan bayisning holatini faqat bayis tushunadi xolos. O'zini urushayotgan odam biladi. U mayda turgan odam gapira olmaydi. Lekin Sayat juda ham udashni kelib qoldi bu narsa. Chunki Amirxonning o'rnida bo'lganda men stoykada olib borardim. Men tushunmayman-da ko'p anaqaga bayislarga chempionlik jang o'tkazadi. Masalan, Said Otaxon ham urushdi. Men ko'p marta shu Said Otaxonga tushuntirganman. Bu raund 5 raundli jang. Olib bor, men sendan kuchli bo'lsa ham 2-3 raundga olib borchi, ko'r uni 3-raunddan qanaqa ishlaydi. Odam sal bo'lsa ham xitriroq bo'lish kerak-da bayis. Men masalan 5 raundli jang o'tkazayman, lekin 2 raundgacha zo'r urushib turadi, bayisda 3-raundni tashlab yuboradi. Shunaqa olib borish kerak bayislarni. Qayerdan bilasiz, Sayat ham 3-raunddan keyin hech qayerda ishlamay qolsa nima bo'lardi? Balki Amirxon shunaqa bo'lardi. Bu raund ko'p-u, shoshib ketishyapti. Birinchi raunddan ikkinchi raundga o'tib, o'sha bo'ldi. Yo u g'alaba qozonadi, yo bunisi yo'q. U 5 raundli jang. Nimaga? Qal ko'rish kerak bo'ylarda 5 raundli janglarda qanaqa urushyapti odamlar, qanaqa taktika qo'yyapti degan narsani tasdiqlash kerak bu. Bu 5 raundli jang. Mayli 3 raund kalta yeylik deylik, 3 raund kalta yedingiz, lekin 3-raunddan keyin oyoq qo'l ishlamayapti uni. 2 raund jang, 2 raund sizda raundingiz bor. Bu degani 5 minutdan 10 minut vaqtingiz bor. 10 minutda nima qilsangiz bo'ladi sapernik, bilasizmi? Shu narsalarda sal qo'yish kerak-da. Bu narsa uchun trenerlar ishlash kerak buning ustidan. O'zi izlanish kerak. Bu chempionlik jangi bu juda boshqacha jang. Bu chempionlik jangi degani bitta favorit bo'lmaydi bu jangda. Ikkita chempionlik jangiga odam chiqyaptimi, bo'ldi. Ikkalasi ham bir xil bo'ladi. Faqat kimi irodasi kuchli, kimi kallasi yaxshi ishlasa, o'sha g'alaba qozonadi. Yaxshi tayyor bo'lish kerak bu narsaga. Chempion bo'lish oson, chempionlikni saqlab qolish qiyinroq deyshadi. Nima deb o'ylaysiz? Sayat qancha vaqt yana o'zida kamar ushlab tura oladi? Endi agar dekabrda himoya qiladigan bo'lsa, o'zbek sportchilari bilan jang qilgani ma'qul deb o'ylayman. Endi hozir Fazliddin bilan face to face qilishdi. Agar Fazliddin bilan bo'y bo'ladigan bo'lsa, yaxshi bo'y bo'ladi. Aytayapman, bu bizda hozirgi oktagonda 70 kiloda hamma bir-biriga mos raqiblar. 50-50 bo'ylar. Kuchlar teng. Chunki bir kishini favorit deb olmayman. Lekin Fazliddin juda neudobniy sopernik и oxirigacha urushadigan sopernik. Qohorov bilan Asad Qohorov bilan Sayat ham urushganda ham pashda 50-50 bo'y bo'lgan. Juda noto'g'ri narsalar bo'lib ketgan edi. Masalan, revanch qilib Asadbekni qo'ysa bo'ladi Toshkentga. Masalan, Muhiddin Mamajonov bor. Yana kim? Asadbek Saidov, lekin mana shu bola xudo xolasa yana bitta bo'y o'tkazgandan keyin chempionlik kamarini oladi. Farqi yo'q, kim bilan ursa ham. O'zimiz sportchilar bo'ladimi yo bo'lmasa boshqa sportsmenlar bo'ladimi?
kamarda oladi shu bola. Jamoadoshingiz. Ha, jamoadoshim. Chunki endi bu jamoadoshim deb turib o'zimni maqtamoqchi emasman. Rostdan u bola mehnat qiladi, IQ kuchli, ham kurashadi, ham udarnik, nokaut qiladigan udarlari bor. Endi iloyim o'zbeklar bilan urushmasin bu narsa. Men ham bu narsani xohlamayman, lekin bu bola mana shu bola chempion bo'ladi. Men bu narsaga o'zim harakatidan bilaman. Chunki men kechasi soat 8-9 ga kelganimda ham mehnat qilib yotibdi mana shu yerda bu bola. Endi mehnat qilyapti, yosh harakat qilyapti, shu o'zini ko'rsatgani. Mana har bitta soperligini hammasini nolini yutgan, nolavoy rekordlarini yutgan u bola. Shunaqa. Mavlonbek Mirkomilov ikkita jang oldin nokaut bilan mag'lub bo'lgandi. Bu oxirgi Toshkentdagi turnirda u mag'lubiyat tasodif bo'lganini isbotladi desak ham bo'ladi. 3 raund Fazliddin Madrahimov bilan jang qildi. Bu jang haqida fikringiz nima? Fikringiz qanday? Va Fazliddin bilan o'zi Mavlonbek o'zi kurashchi bazasi qanday jang olib borgani to'g'ri bo'lardi u bilan? Men bo'ydan oldin savol bo'lganda, o'sha internetda savol bo'lganda men o'zim fikrimni bildirgandim. Agar Mavlonbek o'zini kurashini o'tkazarsa, Fazliddinga yutardi. Lekin men aytdimki, o'zini kurashini o'tkazsa yutadi, agar o'tkazolmasa Fazliddin yutadi deb aytganman. O'zini kurashini o'tkazolmadi. Bu umuman boshqacha urush kerak edi. Bu masalan Tailandga borib trofka qildi. Tailandga borgandan keyin ham kurashini qilaverish kerak edi. O'sha yerda juda kuchli kurashchilar bor. Juda grappling zallar bor. Men masalan o'zim Tailandda har safar borganimda o'sha zalda trofka qilaman, o'sha zalda kurashaman. O'zim masalan Tailandga borib stoygamni qo'yib kelmaganman. Men kurashib kelganman aytga boraman. Odam o'zini bitta bazasini kuchaytirish kerak. Hozir stoygada urushaman dedi, lekin kurashini sal esdan chiqardi. Oddiy joylarda ham bemalol kontrol qilib ushlab turadigan joyida chiqarib yuboryapti-da. Keyin uje u kurash shunaqada, agar kurashchini bo'yida kurash chiqmay qolsa, bo'ldi, hamma narsani unutadi, esdan chiqib ketadi. Umuman o'zi xohlaganda urusholmaydi. O'shaning uchun har A variant, B variant, C variant qilib chiqish kerak-da. Agar hech qaysi o'xshamasa, bo'ldi, chista o'zimizni jaydardaqa urishish kerak. Nima bo'lsa bo'ldi. Shuna urushib yuborish kerak. Chunki o'sha 1 raund yutqazyapsan, 2 raund yutqazyapsan, bo'ldi, 3-raund jaydardaqa chiqib urishish kerak. Chista ko'chada qanaqa urushib ketasan-ku, xuddi shuna urushib yuborish kerak. Baribir yutqazib qo'yyapsan, qarayapsan, yutqazyapsan. Baribir bitta planga o'tish kerak-da. U hozir stoykada urushaman deb turib o'zi xato qildi. Undan ko'ra kurashni haqiqatan tan olish kerak. Kurash yaxshi, kuchli, lekin u narsani o'tkazib bilish kerak soperniklarga. Agarda siz Fazliddin bilan ikkinchi jang qilish imkoni bo'lganda qanday yo'l tutardingiz? Yana o'zi eski ssenariy bo'yicha kurasharmidingiz yoki eski ssenariy juda ham yaxshi taraflama bo'lib takror bo'lardi. Xuddi shunaqa bo'ladi, faqat ko'zim ishmasdi, burnim sinmasdi, shunaqa bo'lardi. O'zingiz aytib o'tganingizdek, yengil vaznda hozir nima deydi? Pretendentlar ko'paygan, eng qiziqarli vazn toifalaridan biri bo'lib turibdi. Saidga qarshi kim munosib deb o'ylaysiz keyingi titulga jangga? Agar Toshkentda bo'ladigan bo'lsa, yoki Asadbek Qohorov yoki Muhiddin Mamajonov ikkalasidan bittasi urushish kerak. Toshkentda bo'lsa turnir. Agar boshqa joyda agar Said kamarni himoya qiladigan bo'lsa, Fazliddin ursa bo'ladi. Oxirgi Octagon Toshkent turniri juda ko'plab bahs-munozaralarga sabab bo'ldi. Umumiy turnir haqida fikringiz qanaqa? O'zi o'sha kuni ham aytib o'tdim, turnirda 3-4 ta jangdan tashqari qolgan janglar umuman qiziq emas. Qiziqarli ham bo'lmadi. Chunki o'zim muxlislar orasida o'tirdim. Juda ham ko'p negativ odamlar. Chunki men yana aytib o'tdim, o'zlari o'sha insonlar o'zlari bilan gaplashdim. Bizning sportsmenlar juda kuchli, faqat o'zi bilmaydi bu narsani. Bizda MMA sportchilari, o'zbeklarimiz juda kuchli, lekin o'zimizda bo'lyapti-yu, yutqizib qo'ysa nima bo'ladi degan narsa miyasiga kirib qolgan bizning sportsmenlarga. Prosta keyin bir tarafini o'ylash kerak, bizni shuncha odam kuzatyapti, yosh sportsmenlar kuzatyapti. Yosh bolalar kuzatyapti. Agar men hozir shunaqa qilib yutsam, bizga ham bo'laveradi-da, deyapti-da. Bir ikkita intervyularda ham ko'ryapman, to'g'riga gapirgan, maytda rostdan Furqat aka aytgan. Itdek mehnat qiladigan bola chiqib yutqizib, hech nimaga erishmasdan yotibdi.
umuman trenovka qilmagan bolalar hayp qilib, pulini olib, yana odamlar unga qarshi olganidan u bolalar nima qiladi keyin? To'xta deydi, men shuncha mehnat qilaman, hech nimaga erishmayapman, mana ular hech nima qilmayapti, lekin o'qish olyapti, pul olyapti, hayp olyapti, odamlar taniyapti degan narsa miyasiga o'rnashib qolyapti-da. Men o'shaning uchun bu narsaga juda qarshilik qilib ko'p gapiryapman. Ey, o'zbek sportchilar, yaxshi, o'zlaringga dostoyniy bolalarsizlar, bemalol chiqib UFC'da ham urushga tayyor, любой bois bilan urushga tayyorda bizda o'zbek sportsmenlar. Kuchli bolalarimiz, lekin bilmayman nimaga ular unaqa qilib o'ziga mos soperniklarni urushmayapti. O'shunga men jicha gapirib chiqdim bu narsani. Bir xillar endi sopernik chiqmay qoladi, boshqa narsa bo'ladi, lekin urush kerak emas-da. Lutchi o'zini urushib, reputatsiyasini tushiryapti xolos. Undan hech kim unga "Молодец, ana bilan urib tashlabsan" demaydi-da, kim bilan urushdi anu deydi. O'shaning uchun u narsa undan ko'ra ashunaqa sopernik bilan urushgandan ko'ra urushmagan yaxshi. Chunki odamlarning muxlislari bor, u odamlar kuzatadigan odamlari bor. Agar shu odamlar yana ikkita shunaqa bo'y qilib urushadigan bo'lsa, bo'ldi deydi, biz ham shunaqa urushaveramiz deyapti. Yo'q, nabarot biz o'zbek MMA sportchilarini shu qanchalik nimaga qodirligini ko'rsatib qo'yishimiz kerak. Nabarot. Ko'ray, bu o'zbek MMA sportchilari juda kuchli bo'ladi. Bizga qancha sharoitlar yaratib beryapti bizga. Shunaqa turnirlar bo'lyapti. Любой возможность bor. Hamma joyga kiradigan bo'lsangiz, zal bor, trener bor, sharoitlar bor. Bemalol kelib, mehnat qilib, chiqib urushib, kamardosiz bo'ladi-da. Bunaqa qilib, hayp qilib, oddiy oson yo'lini tanlab qolish kerak emas. Men o'shaning uchun harakat qilyapman, shu yosh bolachalar kuzatadi, endi MMAga kiraman deganlar kuzatadi, miyasi o'zgarib ketib qolmasin deb ko'proq gapiryapman. Sizlar mehnat qilinglar, trenerlarning gapiga kiringlar, ota-onalarning gapiga kiringlar, o'shunda rezultatga ega bo'lasizlar. Bo'lmasam 1 yillik, 2 yillik haypda olasizlar, bo'ldi, shu bilan yo'g'ib ketasizlar tak-tugi bilan. Hamma narsaga vaqtda, jicha vaqt o'tsin, ko'rasiz kim qanaqa hurmatga ega bo'ladi, kim qayerda yuradi. O'shaning uchun men xohlayman MMA sportchilarimiz, ko'zga ko'ringan sportchilarimiz yomon narsalarga kirmasdan, yomon narsalar reklama qilmasdan, o'rnak bo'lib, trenovkasini kuchaytirib, trenovka qilib, naborot o'shalar qo'lidan kelsa olib, yetalab zalga olib kelsin. Ey, mayta trenovka qil deb gapiradigan bo'lsin. O'shunda yaxshi bo'ladi. Meni keyingi savolimga deyarli javob berdingiz. Nima deysiz shu masalada kim aybdor o'zi? Jangchilarimizni ayblasak bo'ladimi? Yo, ayb desak qanday, kimni xatosi desak to'g'riroq bo'lsa kerak? Tashkilotchilarning aybimi yoki muxlislar aybimi, shu nima deydi? Shunaqa jang qilganlarni ko'proq qo'llab-quvvatlagan yoki biz blogerlarning aybimizmi? Shunaqa haypoviy narsalarga yopishib, shu narsalar ko'proq ommaga olib chiqayotganimiz kimni ayb deb bo'lasiz? Endi bir kishini aybdor bo'lmaydi, qarz ikki qo'ldan chiqadi. Hamma aybi bor bu yerda. Ko'proq o'ylayman, avvalosi bayisi o'zida bo'ladi ayb. Ikkinchisi, men juda ham qarshiman shu mana shu o'zimizda blogerlar bor-ku, kimni bo'lsa olib chiqyapti, kimdan bo'lsa intervyu olyapti. Kimdan bo'lsa, mana 1 minutlik, 2 minutlik intervyu, o'sha intervyu keyin aynalyapti hamma yoqda. Biz unaqamiz, biz bunaqamiz, biz aytda trenovka qildik, biz baytda trenovka qildik, biz unaqa kuchlimiz, biz yutamiz. Keyin qolgan boshqa media sportchilar desiz, umuman boshqa media sportchi urushgan, o'qigan, bu qayerda ko'rgansiz boksyorlar shunaqa qilganini? Qayerda ko'rgansiz birorta boshqa sportchilar shunaqa qilganini? Bu narsaga bir kishi bo'ldi qilish degan narsa bo'lish kerak-da. Bizda hamma o'zi bilgani bilan nima qilgan o'zi hech kim bilmaydi. Bu odam o'zida bo'lish kerak. To'xta, men nima qilyapman o'zi degan narsa savol berish kerak-da. Ularga nima kerak? Bitta kiradi Instagramida u muhokama, bu muhokama, aytda aynalgan, baytda aynalgan, to'xta aynalyapman, qilaveraman degan narsa bo'lyapti-da. Keyin juda katta xato o'sha bolalarda, o'sha hayp qilib yurgan bolalarda bilasizmi, e'tibor bergan bo'lsangiz, treneri yo'q. Bilasizmi, treneri yo'q u odamlar. Ustoz ko'rmagan. Agar ustoz ko'radigan bo'lsa, sen jinni nima qilyapsan? Ustoz 1-2 shapalaq uradi, bo'ldi, u narsa qilmaydi. Masalan, biz qayerda ko'rganmiz biz boshqa shunaqa jinnilik qilib yurganimizni? Yo bo'lmasa birorta jinnilik qilib yurgan odamlar ko'rganmiz, yaxshi ustoz bor bolani? Yo'q, ustoz bo'lmagandan keyin xuddi shunaqa bo'ladi-da. Men o'shani aytaman, ke zalga ke, yo bo'lmasa bor bitta trener trener bilan chiq. Sen bu o'zing bilan o'zing hech nimaga erisha olmaysan. Erishishing mumkin faqat ana shu harom narsaga erishib, harom narsalarni ko'rib turib erisha olasan xolos.
degan masalani tushuntiryapman bu narsaga, lekin tushunmayapti bu narsalar. Men o'sha aytyapman, ko'p blogerlar mashina narsalarida kimdan bo'lsa intervyu olib, kimda bo'lsa aktiv oshayapti, prosmotr bo'lyapti, qo'yish kerak emas. Agar 10 ta videosidan bitta videosini ham qo'ymanglarchi sizlar. Hech kim ko'rmaydi, hech kim ahamiyat bermaydi. Ha, sizlar qo'yyapsizlar, o'zi qo'yyapti, u qo'ygan videoni ular olib turib, bu bloger qo'yyapti. Odamlar muhokama qiladi-da keyin, конечно. Undan ko'ra qiynalib turgan sportsmenlar zalda yashab yuradi bolalar. Men agar kelsin, men ko'rsataman shu qiynalib yurgan sportsmenlarni. Zalda yotib, trenovka qilib, borib urushib yutib keladi. Lekin ularni hech kim intervyu ham olmaydi, hech kim kutib olmaydi ham, hech kim e'tibor ham qilmaydi u bolalarga. Nimaga? U bolalar gapira olmaydi. Men masalan bir kishi joyda gapirsa, aka bizni ichimizda aytdingiz, biz shunaqa qiynalib ketdik, aka deydi-da, istoriya olib qo'yadi. Aka to'g'ri gap gapirdingiz. Xo'p, lekin o'sha bolalarga e'tibor berish kerakmi? Ozgina masalan gapirdik, bor shunaqa men aytyapman-ku, shunaqa sponsorlardan Alloh rozi bo'lsin. Shunaqa sportsmenlar chiqdi, uka bo'ldi, qancha tashlab berishga 50 million, bittasi 100 million, bittasi 50 million kreditini yopib beramiz. Yo'qolmasa yordam qilamiz, uka. Shunaqa odamlar juda ko'p. Shunaqa insonlardan Alloh rozi bo'lsin. Men juda ham xursandman. Shu biror bitta MMA sportchiga masalan meni gapim bilan desam qo'pol bo'ladi. Biz sababchi bo'lib gapirib qo'ysak, o'sha odamlar, o'sha sportsmenlarga yordam berib turgan bo'lsa, u juda yaxshi-da. Bitta sportsmen, bitta chempion tayyorlanyapti-da. Qiynalib turgan odamlarga yordam bermasdan, o'zini haypi uchun, o'zini prosmotri uchun biror nima yordam beradigan bo'lsa, u odam o'zini u uchun addush yordam bermayapti. Tasavvur qiling, sizga men narsa beryapman, mana kamerasiz, mana kamerani o'chirdik deylik, sizga narsa beryapman, uka mazza qilib ishlat, yo'qolmasa trenovkani qil deb ketdim. Endi kamera 4 ta 5 ta kamera yoqtirib qo'yib, kelib turib, ukam, mana uni ol, chempion bo'lasan, mana biz turibmiz, siz oldingizda deb turib qilganim u boshqa narsa, tushunyapsizmi? Qarzdorlik hissi. Endi hissidan ham endi nima desam bo'ladi? Bu prosmotr odamlarga shunaqa qilib ko'rsatish kerakmi? Yo'q, u ko'rsatish kerak emas odamlarga. Menda ham bor yordam berib yurganlardan. Ulardan Alloh rozi bo'lsin. Ular hech qachon kamera, manbera ismini ham tilga olmadi deydi. Bo'ldi, shu harakatingni qil, senda bor, Xudo xolos chiqasan, omadingni bersin deyiladi xolos. Qolganlar bor, telefon qil, qarochi, uka, yordam kerak bo'lsa. Men 50 million marta aytaman, bayeslarga har doim kerak. Akalar, bayeslarga har doim narsa kerak bo'ladi. Bu sportsmen sizga agar sizdaqa sharoiti bo'ladigan bo'lsa, hech qachon bu zalni unaqa qilib, 3 mahaldan trenovka qilib, yotib trenovka qilib yurmaydi. Sizga o'xshab o'zi uchun, sog'lig'i uchun trenovka qiladi, biznesini qilib, mazza qilib oilasini bilan yuradi. Bu sportsmenlar 2 oy, 3 oylab oilasini ko'rmaydi, ketadi. Ya'ni zo'rg'a shu bir kunlik kunimni o'tkazib oling, ertaga biror gap bo'lar deb yashab yuradi sportsmenlar. Ko'pi bor, sharoiti borlari ham bor, mehnat qiladi. Lekin o'ylamanglar, bu o'zini eplab ketdi, yo'qsa eplaydi o'zini, yo'q. Yordam, qo'lingdan yordam kelyaptimi? O'sha yaxshi sportsmenga, qiynalib turgan sportsmenga, rostdan ham urishadigan bolalarga shu sportsmenlar yordam sponsorlar yordam berish kerak sportsmenlarga. Javob kutmasa. Javob kutish kerak emas. Bilsin, Alloh uchun qil, bo'ldi. Sen qilib turib to'xta, sen bu yutmading, meni ismimni aytmading, gapirmayapsan meni, qayerda bo'lsa, yo'q, unaqa qilsangiz, aka, boravering deb aytish kerak. O'zimizda ham ayb bor-da. Ozgina pul beradigan bo'lsa, oldiga borib olib, turib olib, mayta tur desa turib, yo'q, unaqa qilish kerak emas. Biz bu sportda yuribmizmi? Bo'ldi, bu sportda oxirigacha ketishimiz kerak, borishimiz kerak oxirigacha. Bunaqa qilib hali $200 beradigan bo'lsa, akamsiz, ukamsiz, tog'amsiz deb borish kerak emas. Sal or-nomusimiz bo'lish kerak. Bu joyga chaqirsa yugurib borib olish kerak emas. Sabr qil, bo'l, aytayapman, hamma narsa ota-onasiga, ota-onani eshitish kerak, treneriga. Treneri yo'qmi? Bo'ldi. Undan yaxshi sportsmen chiqmaydi. Treneri bormi? Trener nima qilyapsan? Qayerdasan? Kel zalga, trenovkangni qil. Bo'ldi. O'zi 2 mahal trenovka qilganingizdan keyin Instagramga chiqib gapiringiz ham kelmaydi, kuchingiz ham qolmaydi. Borib tezroq ovqatlanib uxlay, ertaga trenovkam deysiz. U gapirish kerak bo'lsa, biz ham bilamiz qanaqa gapirishni. Biz portatib yuboramiz gapirish kerak bo'lsa. Lekin bizga kerak emas bu narsa. Qayerda men aytayapman, 2 kun mana shu narsalar bo'ldi-yu, mana hozirgi narsalar bor, men boshim og'rib qoldi. To'g'risi. 2 kun haligi mana shu vaziyat bo'ldi. Qanday shuncha bosh og'riydi? Balki yana 3-4 kun shunday yursa o'rganib qolamiz boshqa narsa. O'shaning uchun bo'ldi, qarochi. To'xtatdi, главный ishlar, masalan, hamma ko'rdi, Alloh rozi bo'lsin shu yordam bergan odamlardan. Bo'ldi, to'xtatyapmiz. Lekin
ha deb chiqib olib, ekranga chiqib olib, yana bugun bitta o'tqizsam, yana bittasi o'sha bet, yana bitta o'tqizsiz, yana o'sha bet, yana o'tqizib ertaga kirsam, yana o'sha bet chiqaversa, deydi, "Mo yo'qat" deydi, "Vashi jonga tegdi" deydi. Misol sportsmen o'zini ushlash kerakda, o'sha bilish kerak, meni fikrim. Keyin kim yordam beraman desa, yugurib borib, oldin bil qanaqa yordam beradi senga. Yordam beradigan odam umuman kamerasiz, hech nimasiz shunday yordam beradi. Hamma dokazatelь kamera bilan bo'ladigan bo'lsa ham dokazatelствосiman. Mana uka, hech qanaqa ishtimay yo'q. Alloh uchun senga yordam omadingni bersin deb qo'yaylar, bo'ldi. Siz o'sha sportchiga doim yordam kerak deb aytdingiz. Sizni o'sha kelib chiqishingizni qaraydigan bo'lsak, pulga yoki nimagadir muhtojligingiz yo'q. Sportda yurishdan asosiy maqsad nima? Xo'p, maqsad avvalosi O'zbekiston bayrog'ini butun dunyoga tanitish. Dadam bilasiz, biz baliqxonamiz bor. Baliq sotadi. Hozirgacha dadam o'zi baliq pishiradi. Klientlarga qaraydi. O'zim ham Besharqqa borsam, mana ko'pchilik biladi. O'zim ham kerak bo'lsa ofitsiantlik qilaman. O'zim ham kerak bo'lsa baliq pishiraman. Baliq olib kiraman odamlarga. Naborot ular xursand bo'ladi. Men o'shda ularga xizmat qilsam, men o'zim ular bilan hazil-huzul qilaman, baliq pishirib, aka o'zim pishirdim deyman. Juda ham ular xursand bo'ladi. Bu haligi biror nimaga kirmaydi. Men masalan, men chempionman, o'zlari qilinglar degan narsa yo'q. Uyga borgandan keyin, bo'ldi, chempionmisan, boshqamisan, dadam davay, bitta harakatingni qil degan narsa bo'ladi bizda, hali tipa hali atelabdan qilmaydi. O'g'lim, keldingizmi? Yordam. Men demasa ham ko'rasiz, o'z dadingiz tasavvur qiling, dadingiz baliq pishiradi. Sizga o'sha motivatsiyada, menga shu motivatsiya xolos. Xudoga shukr, hech kimdan kam qilmaydi. Biror narsani masalan qo'pol qilib aytganda, nima zapret o'zbekchasiga nima bo'ladi endi? Taqiq qo'ymagan bizga, lekin hech nimaga taqiq qo'ymaydi dadam. Lekin biz ham o'zimizni me'yorimizni bilamiz, oshirib olmaymiz hech nimani. Dadam aytgani, avvalosi dadam aytadi, har doim aytgan, oldin ham aytganman, sizga intervyu berganimda ham shuncha qilgan ishimni bitta bo'yinga almashmayman deydi. Bo'ldi, mana shu narsa men uchun bo'ldi, hamma vaprosni yopib qo'yadi. Hamma savol javobni yopadi. O'g'lim, bitta bo'yinga deyapti. Mana shu yerda nechta baliqxona bo'lsa, nechta baliqxonaga mana shu ishchilar, ukalaring yordam berib yurgan bo'lsa, bitta bo'yinga almashmaymiz seni bo'yinga. Sen shu darajada tasavvur qil, harakatingni qil deb gapiradi menga. Bo'ldi, men bu boshqa bu gapdan keyin nima qilasiz? Bo'ldi, yanada trenorovka qilish kerak. Shu meni ham maqsadim katta. Xudo xohlasa UFCga chiqib, UFC chempionlari bo'lsam, bu bizga ota kasb, bu baliqxonani yopib olish kerak emas. Yopamiz, bo'ldi, ishlamaysizlar degan emas. Bu dadam uchun, biz uchun bu narsa, biz baliqxonani orqasidan shu darajaga yetib kelganmiz. Xudo xohlasa UFC chempion bo'lsak, baliqxonamiz ham ishlaydi, lekin dadamni qanaqa olib yurishni inshaalloh biz ham niyat qilganmiz. Yordam kerak degan narsaga hozirgi kungacha ko'p narsada shu dadam yordam qiladi. Endi yordam qanaqa? Meni o'rnimga chiqib urush bermaydi. Meni o'rnimga borib trenorovka qilib kelmaydi. Shu nima kamchiliging deydi, vitaminingmi, yotoq turgan ovqating. Bo'ldi, birovdan kam bo'lma deydi. Yana bitta inson trenerim qiladi, Dmitriy Kudyakov. 70%, 60% dadam qilsa, qolgan hammasini rasm 50-50 desam ham bo'laveradi. Hamma yurish-turishimga, ko'p narsamga trenerim qiladi, aytadi, hech kimdan hech nima so'rama, sabr qil, Xudo xolasa o'zimiz erishamiz, o'shunda shirin bo'ladi deb gapiradi. Endi masalan menga ham aytadi ko'pchilik, siz bu chempion bo'ldingiz, nima bo'lib ketdi, qachon bo'ladi, bir nimalar sizga mana bunaqa narsalar bo'lmaydimi, padarga qilmaydimi, sizga ham qilish kerak, unaqa. Endi men aytaman, endi men o'zim bu temani ko'tarib olib chiqqandan keyin men o'zimga qanaqa so'rayman? O'ylang. Men bu sportsmenlarga yordam beringlar. Mana qiynalib turibdi bu bolalar. Qiynalgan bolalar yordam beringlar deb men o'zim gapirib chiqyapman. Men o'zimga, men shunaqaman, menga ham hech kim bunaqa moshta padarga qilmagan, uy padarga qilmagan, yordam beringlar deb chiqmaysiz-ku. Mayli, shu bolalar sportsmenlar, ukalarim, yaqin odamlar shu sportsmenlar ko'tarilib, shu odamlarga yordam berib turgan bo'lsa, men shular yetadi, menga Alloh beradi o'zi. Xudo xolasa. Endi hamma narsaga oz qoldi. Biz ham hamma bu sportsmenlarning orzusi. Tushunyapsizmi? Mana shu bo'y yutib kelsa, aeroportdan kelsa kutib olish, bitta uy podarka qilish. Biz faqat havas ko'zi bilan qaraymiz. Masalan, bor-ku, biz sportsmenlar UFCdan keladigan bo'lsa, kutib olgan, yutib kelgan bo'lsa, mashinalar podarka qilgan, uylar podarka qilgan. Bu sportsmenlarning bitta orzusi. Chunki sportsmen shuncha mehnat qiladi, shu mevasini olayotgan narsasi. Tushunyapsizmi? Bitta masalan Anvarning narsasi, bitta orzusi amalga oshdi.
Alloh berdi, lekin mehnat qilgan bu bola ham chempion bo'lgan. Faqat keyinroq berdi bu narsa, lekin bitta orzularidan kichkina narsasi ushaldi, tushunyapsizmi? Lekin bu hamma sportsmenning orzusi bu. Kelib vнимание qilib, uka chempion qildingiz. Bizda aytayapman, bizning sportimiz juda qiyin. Bizning sportimiz juda qiyin, chiqib urushib kamarda olish juda qiyin narsa. Lekin bu tarafda e'tibor juda kamroq. Mening maqsadim o'sha e'tiborni, agar rostdan Alloh uchun yordam beraman deganlar, o'sha sportsmenlarga e'tiborni kuchaytirishni xohlayman xolos. Tushunyapsizmi? Bizda bitta minus, men o'ylayman, minus tarafimiz olimpiyskiy vid sport bo'lmaganligi shunaqa bo'lyapti deb o'ylayman. Chunki masalan olimpiyskiy vid sportlar ko'ring, kelsangiz jahon chempioni bo'lib kelsangiz bor, Osiyo o'yinlarini kelsangiz mashinalar, uylar, pullar beradi-da. Endi bizda unaqa video yo'qda, bizda chista organizatsiyaga borasan, urushasan, kelasan. Bizda endi qachon shu UFC'ga chiqib, bo'y yutib kelganingdan keyin mana shunaqa e'tiborlar kuchayadi. Lekin ungacha bayis nima bo'lsa o'zi bilan o'zi bo'ladi-da. Bu ichidan o'tganini o'zi biladi bayislar. O'shaning uchun men xohlayman, чтобы mana shu bayislarga yordam ber, bular sen o'ylagan darajangdaqa ko'p qiynalgan bu bolalar, mehnat qiladi, yotadi, oilasidan uzoq bo'ladi deb ko'proq gapirib chiqyapman shu narsani. Endi olgani oldi, olmagani endi o'zi biladi-da. Oxirgi jangingizdan keyin baribir sizning jangingiz asosiy jang bo'ldi va hamma qolib arenada ko'rishdi va haligacha umidvor, xalq haqiqiy jangchilarni qo'llab-quvvatlayapti va sizda ham auditoriya o'sdi va sizni eshitadigan insonlar ko'paydi. Bu haqida fikringiz qanaqa? Biz qanday yo'l tutishimiz kerak? Shu haqiqiy jangchilarni qo'llab-quvvatlash uchun misol ko'proq yaxshi jangchilarni qo'llab-quvvatlasak, qolgan o'sha qo'sh tirnoq ichidagi jangchilarga ozgina o'rnak bo'lib, ular ham to'g'ri yo'lga qaytadimi? Nima deb o'ylaysiz? Bitta ularga o'rnak bo'lmaydi, hamma yosh sportchilarga o'rnak bo'ladi bu. Bu haqiqatan urushib, jonini berib, qonlar to'kib urushgan bayislarni qadriga yetsangiz, yosh chiqayotgan sportsmenlar ham shu darajada qara, shunchalik e'tibor beryapti deb. Bilasizmi, hozirgi mana shu bo'lib 1 kun 2 kunlik bo'lgan narsalar qancha yosh sportchilarni anaqasini uyg'otib yubordi, motivatsiyasini. To'xta, men ham mehnat qilaman, mashinaga urushaman, men ham shu narsaga erishaman, otamga podarka qilaman mashina degan narsalar odam miyasida o'ynaladi. Agar biz narigi tarafini olib kelsak, narigi tarafga ko'proq yonboshlaydigan bo'lsak, yosh bolalarimiz to'xta deydi, kamerani yo'q deydi, ketdi, vizit tashiyman hozir bittasiga degan narsa bo'ladi. Tushunyapsizmi? Men o'zim juda ham xursand, aytayapman, men to'g'ri, menga mashina podarka bo'lmadi, uy podarka bo'lgani yo'q. Lekin menda obro' e'tibor bo'ldi, Xudoga shukr. Muxlislarga ega bo'ldim. Bir kunda masalan auditoriyam oshib ketdi. Masalan, bo'yimdan oldin 77 ming podpisчигim bo'lganda, bo'yimdan keyin sразу 100 ming, 120 ming bo'lib ketdi. Odamlar shlab ko'rdi, bilmagan odamlar ko'rdi, mehnat qilganimizni qadrga yetdi. Men shunga shukr qilaman. Masalan, men kerak bo'lsa mashinadan, kerak bo'lsa uydan ko'p narsa oldim deb o'ylayman o'zimga. Lekin boshqa sportsmenlarga shunaqa mashina podarka bo'lsa, uylar podarka bo'lsa, men bu narsadan juda ham xursandman. Shtop bayislar qancha o'zimizda MMA sportchilari rivojlansa, MMA sportchilari shu narsa darajaga yetib, oilasiga biror nima olib kirsa, men shu narsadan juda ham xursand bo'laman. Shu yordam berib yurganlarga yana aytaman, shu insonlardan Alloh rozi bo'lsin. Bo'ldi. Internet baribir hech narsani esdan chiqarmaydi. Internetga yuklangan narsa bu uzoq yillar davomida saqlanib qoladi-da. Hozirgi o'sha nomma-nom aytib yoki kimnidir nima deydi, chestiga tegish niyatimiz yo'q. Nima deb o'ylaysiz? Vaqti kelib o'sha qilinayotgan ishlarga afsus qilinadimi? Ertaga bu qanchalik to'g'ri va hozir qilinayotgan qiliqlar, boshqa narsalar? Aytadi-yu, mana hozir ham 5-6 yildan keyin, 10 yildan keyin sizga masjidda intervyu berib o'tirganim ham balki xatodir. Balki hozir gapirgan gaplarim ham to'xtamay aytaman, bunaqa desam bo'lar ekan degan narsa bo'ladi-yu. Men o'zimga uverayman, mana shu qilayotgan ishlar, mana shu bo'layotgan narsalar ozgina vaqtga qo'yib bersak, o'zlari uyatib qoladi. Bu odamlar baribir haqiqat nima egiladi, bukiladi, lekin sinmaydi degan narsa bor. Bu haqiqat baribir chiqadi. O'z haqiqiy sportchilarimiz baribir yuzaga chiqadi, baribir ko'tariladi. Lekin u narsa uchun biz ham sababchimiz, sal bo'lsa ham o'sha blogerlar. Men aytayapman, o'tgan safar aytayapman, bitta bloger kelyapti oldimga. Kelib turib, aka, mayda taniqli sportsmenlar yo'qmi deyapti. Men masalan mendan tashqari aytayapti, meni taniydi juda yaxshi.
yo'qmi intervyu olaman deyapti. Bittasi so'g'larni urishadi, bittasi za poyez urishadi, poyezga urishadi. Ol shularni tanimasa, xalq tanimasa kim taniydi? Desam, turib sekin qochib ketib olyapti. Tushunyapsizmi? Bizga nima kerak? Auditoriyasini o'stirish uchun Face'da, Instagramda yuradigan, hamma taniydigan odamdan intervyu olish kerak. Yo'q. Biz MMA sportini rivojlantirishimiz uchun shu haqiqatan urushadigan sportsmenlarga yordam shunaqa intervyular olishimiz kerak. Haqiqiy urushadigan bolalarni ko'tarishimiz kerak. Bo'lmasa qachon ko'tariladi bu bolalar? Qachon kimdir e'tibor beradi bu narsalarga? E'tibor beradiganlar ham ko'p menga aytadi, yozadi, aka deydi, bir 3-4 oy e'tibor berib yurdi, bitta bu yutqizganimdan keyin yo'q bo'lib qoldi vobshe deyapti. So'kib yuribdi meni deydi. Men senga ishonganim, qaror yutqizding, endi qaror bor bilganingni qil. Yo'q, unaqa kerak emas. U bola yutqizadimi, yutadimi? O'sha bola bilan bo'lsang, agar men chempion bo'lib ketmagan taqdirda ham bitta yaxshi inson bo'ladi-da, tushunyapsizmi? Unga bitta bo'yutga yutsa zo'rsan deb pul berib turib, ertaga bitta bo'yut yutqizib bersa, qaror bor, surbetdan. To'g'risiz, bu to'g'ri kelmay qoladi-da. MMA hozir ommabopligi bo'yicha futbol bilan boksga tenglasha olmasa ham shu nima deydi, darajaga yetib qoldi. Nima deb o'ylaysiz? O'zimizda, Toshkentda, poytaxtimizda shuncha muxlislarimiz qarshisida shunaqa turnir tashkillashtirish qanchalik to'g'ri? Misol, buni kimlar o'zi nazoratga olishi kerak? Federatsiya baribir ruxsatnoma federatsiya va shahar hokimligi shu taraflama beriladi. Ular bunga chora ko'rishmaydimi? Yo'q, men o'zim fikrim, bunaqa turnirlar ko'p bo'lgani yaxshi. Chunki xalqimiz ham ishlab charchagan, sal kirib bo'lsa ham shu narsani ko'rib zavq oladi. Xalqimiz ham kirib ozgina bo'lsa ham unutadi-da, ko'chadagi muammosini, kreditlarini, yoki bir boshqa narsasini unutadi saralash sportsmenlar ko'rib. Lekin no tarafi ozgina hayp qilishga, ozgina mana bunaqa soxtachilikni yo'qotish kerak. Atay bunaqa turnirlar bo'lgani juda ham yaxshi, chunki o'zimiz yosh o'zbek sportchilari chiqib o'zini ko'rsatadi. O'zini qanchalik darajada sportchiligini ko'rsata biladi-da. Agar shunaqa turnirlar bo'lmasa, qanday ko'tariladi? Shunaqa turnirlar bo'lgani yaxshi, faqat hamma narsa me'yori bo'lgani yaxshi. Me'yordan o'tkazib yuboradigan bo'lsangiz, bo'lmabdi deydi. Oshirib yuborsangiz ham oshirib yuborib deydi. Undan ko'ra hamma narsani me'yorida chiqib, o'zingni ko'rsat, xalqingga rahmat et. Bo'yni yut, pulingni ol, mazza qilib yur. Shu. Baribir dadingiz ham bu holatlar kuzatsa kerak, internetda yoki o'zingiz bilan bo'layotgan holatlarni ko'rish kerak. Ularning fikri qanaqa? Dadam juda rostgo'y, haqiqatgo'y, chidab tura olmaydi. Dadam bo'yi ko'rsa haqiqatdan urushgan bola, masalan, urushib haqiqatdan solishib yutqizib qo'ygan bolani malades, shu bola yaxshi urushdi deydi. Lekin mana bunaqa soxtagarchilik, mana bunaqaligi bo'ylar bo'ladi-yu, o'zingiz tushundingiz. Shunaqa bo'ylarni dadam qoralaydi. Nima kerak bor shunaqa bo'y urushib deydi. Odamlarning vaqtini olib, o'zini ham vaqtini olib, kimga foyda hozir degan gap gapiriladi-da. Lekin farqi yo'q. Qanaqa sportsmen taqdiri O'zbekistonlik bo'lsa, dadam erinmasdan ko'rib balet qilib o'tiradi. O'xshamay qoldi deydi, masalan, Amirxon yutqizib qo'yganda, meni so'kyapti dadam. Nimaga shunaqa bo'ldi? Olish kerak edi, deyapti-da dadam. Men shunaqa vaziyat bo'lib qoldi, bo'y qildi, yaxshi bo'lmadi. deb meni nima qiladi-da. Masalan, bizni zalda ham kim fight bazani yutqizib qo'ysa, dadam menga galaso yozadi, chetda bo'lsam. Nimaga unaqa bo'lyapti? Meni ana qiladi-da. Qo'pol qiladigan so'kadi. Shu senlar qarashing kerak edi, hushyor bo'lish kerak edi, bekor unaqa bo'ldi deb haligi jon kuydiradi hamma o'zbek sportchilariga. Lekin alhamdulillah deyman, men niyat qilgandim, o'sha niyatimga endi ozgina, kichkina niyat qilgandim, o'sha narsaga erishdim. Shu oktagonga kirib turib dadamga aytganman, dada, birinchi kamarni ham olaman, xudo xolasa mana shu oktagondan chiqib ketadigan bo'lsam ham, yutqizmasdan chiqib ketaman shu ligadan deb va'da qilgandim. Alhamdulillah yutib, mana shu dadamga kamarni yelkasiga ilib, xudoga shukr chiqib ketdim. Bu narsadan juda ham xursandman. Dadam o'ziga ham juda ham rahmat ko'p aytaman. Menga shunchalik sharoit yaratib berib, shunchalik qo'llab-quvvatlaydi. Keyin meni ikkita radnoy ukam bor-da, Bo'stonbek bilan Azbek. Ular xuddi dadam qanaqa podeshga qilgan bo'lsa, xuddi shuna podeshga qiladi. Aka, siz hech nimani o'ylamang, bosing deydi. Ular aytadi, kamera ortidagi qahramonlar deydi, ular mana shunaqa ikkalasi.
ular hech ko'p joyda gapiribman, lekin bugun qandaydir gapirgim keldi, chunki aytayapman, bular hamma yo'qligini ham bildirmaydi, hamma narsani shu ikkala ukam qiladi. Men qilmaydigan narsalarni ham ukam qiladi. Menga shu daraja sharoit yaratib bergan ikkala ukam, dadam. Siz hech nimani o'ylamasdan mehnatingizni qiling, bo'yni yutib bering, bo'ldi aka, bizga hech boshqa hech nima kerak emas deydi. Yanada menga shu narsa kuchi bo'ladi-da, ko'proq mehnat qilaman o'shaning uchun. O'zingiz aytganingizdek, dadingiz u hamma sportchilarni qo'llab-quvvatlar ekan. Va har bitta O'zbekiston nomidan chiqqan sportchi nafaqat o'zini, balki butun boshli xalqni nima deydi, orqasidan chiqadi. Xalqni nomidan chiqqandan keyin o'zingizni yaxshi tutishingiz kerak. Mana Xolmurod aka Nurmatov ham AC'ga borganimda o'sha sellarda shunaqa jangchilar ko'payib ketdi deb intervyu bergandi. Nima deb o'ylaysiz, bu xalqni obro'sini pasaytirib qo'ymaydimi bu qilinayotgan holatlar va umuman sizga ham shunaqa gaplar bo'lganmi chetdan yo boshqa? Juda ko'p bo'ladi. Juda ham ko'p bo'lgan. Tailandda biz ko'proq Tailandsiz bo'lib qolganimiz uchun Tailandga endi masalan hamma joydan odam keladi. Даже menga videolarni ko'rsatishadi. Даже prikol qiladi, bir-birimizni tashab, prikol qiladi, tashiydi, mana deydi, nima qilyapti bular degan narsa bo'ladi. Конечно, O'zbekistonimizda sha'niga dog' tushirib qo'yish kerak emas. Biz o'zbek sportsmenlar. Biz menga ham ko'p marta aytadi, bo'yga chiqib ketayotganimda oldin dadam bir kun oldin aytadi, o'g'lim sen orqangda shuncha o'zbek qarab turibdi. Nima bo'lar ekan deb qarab turibdi. Duo qiladiganlar bor, duo qilmagani bor. Lekin sen biz Alloh duo qilamiz, xalq duo qiladi seni. O'shaning uchun O'zbekiston bayrog'ini iloji boricha qo'lingdan kelgancha harakat qil. Sen orqangda shuncha o'zbek duo qilyapti, shularni yuzini yaratib qo'yma degan narsa bo'ladi-da. Bu narsa hamma o'zbek sportchilarimizni ichidan o'tish kerak. To'xta, men orqamda qancha o'zbekistonliklar turibdi. Vatanni bayrog'ini ko'tarib chiqishyapti. U bayroq muqaddas narsa, bu narsani qayerga bo'lsa ko'tarib kerak, dalaga ham ko'tarib chiqishyapti bular, любой joyga ko'tarib chiqishyapti. Bu narsa noto'g'ri narsa. Bu bayroq faqat yaxshi joylarda, chiroyli joylarda, go'zal joylarda ko'tarilishi kerak. Olimpiadachilar qarang qayerda ko'tarilyapti. Butun dunyo ko'radigan joyda ko'taryapti. Biznikilar dalada ko'tarib yuribdi. Endi o'zingiz tenglashtiravering. Aytayapman, men gapirib boray desam, ko'p narsa gapirilib ketadi-da. Men xolamayapman shu mana shu narsaga kirib olishga, haligi aralashib ketishga bu narsaga. Men prosta yig'ishtirish kerak bu narsani, bo'ldi. Odam o'ziga o'zi aytish kerak, to'xta, men noto'g'ri ish qilyapman ekan, rostdan ham. Bo'ldi, yig'ishtiring shu narsani degan narsa bo'lishi kerak. Bitta trenerning oldiga kelish kerak. O'shunda keyin siz aytayotgan narsalar kamayadi. Agar biz aytmasak, birorta odam gapirmasa, ko'rasiz, mana shu pop MMAdan battar bo'lib ketadi hamma yoq. Bir-birini so'kkan, bir-birini haqorat qilgan, urushgan, aytda ko'chada ko'rishgan, boshqa narsa qilgan yaxshi narsalar bo'lib ketmaydi-da. Keyin olib qaraydigan bo'lsak, oxirgi biz o'sha Shahram G'iyosov bilan intervyumizdan keyin nima deydi, bukmeyker masalasi ham ommalashib ketdi. Bunga qarshi odamlar juda ko'payib ketdi-da. Nima deysiz, bu o'sha qilayotgan odamlarni, reklama qilayotgan odamlar o'z muxlislarini ishonchini suiiste'mol qilishmi? Bunga fikringiz qanaqa umuman? Hech qachon o'zgarmaydi. Bu qimorda reklama qilayotgan odamlar, mayli odamlar ham bor, o'zimiz sportchilar. Bu juda og'ir narsa-da. Men aytayapman, bu narsalarni ko'rib qo'pol qo'yayotganda bular hammasi harom ishlar. Haromni harom deyish kerak, oqni oq deyish kerak. Bular qilayotgan ishi harom. Bular aytadi, nima biz nima buni qo'lidan ushlab majburlayapmizmi? Seni shuncha odam kuzatyapti. Aka, nechta odam o'zini o'zi osib qo'yapti? Nechta odam xonavayron bo'lib ketdi? Men o'zim bilganlar odamlar. Yosh bolalar o'ynayapti-da 20 million, 25 million yutqizib qo'yadi, uydagilarning pulini o'g'irlab kiradi, dadasidan, ayasidan qo'rqqanidan o'zini borib osib o'ldirib qo'yapti yosh bolachalar. Lekin ongi katta odamlar ham $1 million sostoyaniyasi borlar ham aka, o'zim oldimda hamma yo'g'ini yutqizib, uyigacha yutqizib, kreditlar qo'yib, ana shu odamlar xor bo'lib ketganini ko'rdim. Shu narsa kerakmi? Imенно bizni sportsmenlar shu narsani reklama qilyapti. Qaysi yaxshi o'ziga nomi chiqqan, olimpiadaga qatnashgan sportchilar, qatnashib yurgan odamlar qaysi sportsmen ko'rdingiz shu narsani reklama qilayotganini? Bu ozgina 3-4 so'm puliga uchib turib qilgandan keyin bu oxiri yaxshi bo'lmaydi. It xurar, karvon o'tar, bir nimalar degan gaplar,
jinni bu yerda kim senga aytyapti, sen nabarot, odamlar nechta odamlar o'lib ketayotgandan, sen nabarot ko'zing ochilsin, qilma shu narsalarni. Bu yana o'lib qolsam ham men qilmayman, xbet ochiq olib ketsam ham qilmayman deb turib xiyollar nechtasini ko'rdik. Biz erkak kishimiz gapirdikmi, gapimiz oxirigacha turishimiz kerak. Bu bugungi gapi bilan ertaga gapim to'g'ri kelmay qolyapti. O'shaning uchun endi bu narsalar hozir gapiryapman, Muhammad Qodir, hozir gapiryapman, lekin bu gaplarim o'sha qilayotgan odamlarga noto'g'ri, yoqmaydi. Lekin bitta o'ylab ko'ringlar shu narsa, noto'g'ri narsaligini o'zlaring bilasizlar. Dindan gapirasizlar. Dindan gapiradi. Biz unaqamiz, alhamdulillah, unaqa bunaqa deb gapiradi. Lekin bag'ichi, bu tarafni ham to'g'rilash kerakmi? Gapda gapirishda yorvoramiz, lekin amalda ham qilishimiz kerak-da. Hech bo'lmasa biz ham, men ham o'zim zo'r to'g'ri yuribman, to'g'riman demayman. Hamma ayb xatosi bor. Lekin hech bo'lmasa shu xumorda reklama qilmaylik, shu sportsmenlar. O'shunda sal bo'lsa ham shu xalqimizga, o'zimizning MMA sportchilar muxlislariga foydamiz tegadi. O'ziga ham yoqadimi deb bilmayman. Shu kommentariyasini kirsam, masalan, kirib qolaman, birorta yaxshi gap yo'q. Lekin endi pul uchun bu narsani hamma chestdan kechib olish kerak emas odam. Biz o'g'il bo'lamiz-ku. Men qo'pol tuyuladi aytayapman, yana bir o'ylab ko'ringlar shu gapni. Mana shu MMA sportchining ichida yurganlar, mana shu sportning ichida yurganlar, qimorda reklama qilyapsizlarmi? Hammalaring haromxo'rsizlar, haramsizlar. O'shaning uchun agar shu narsa jicha bo'lsa, maytlaring tegsa, yig'ishtiringlar bu narsani, qilmanglar. Yakunda bitta qilib aytganda Doston Bozorovga erkak qanday bo'lish kerak? Erkak kishi. Erkak kishi gapiga javob berish kerak. Erkakligini ushlash kerak. Gapirdimi, shu narsani ustidan chiqish kerak. Keyin otasini bolasi bo'lish kerak-da. Otasi hech qachon bolam yomon bo'lsin demaydi. Otani gapiga kirish kerak, otani duosini olish kerak. O'shunda erkaklik hissini, erkaklik g'ururini hech qachon yo'qotmaydi odam. Biz erkakmizmi, g'ururli bo'lishimiz kerak va gapirgan gapimizga, qilayotgan ishlarimiz to'g'ri kelishi kerak. Shuni deb bilaman. Doston aka, vaqtingizni ajratganingiz uchun kattakon rahmat. Muxlislaringizga ikki og'zim yakunda gapingiz bo'lsa. Assalomu alaykum hammaga. O'zbekiston, sizlarni hammalaringni yaxshi ko'raman. Shunchalik meni qo'llab-quvvatlab ishonyapsizlar. Shu UFCga chiqishimga, UFCda ham kamarni olib kelishimga ishonyapsizlar. Bu menga juda ham katta kuch, shijoat beryapti. Sizlardan hammalaringdan Alloh rozi bo'lsin. Keyin MMA sportchilariga kim yordam berib, bizni masalan ozgina bo'lsa ham hissamiz tegib, gaplarimizni e'tibor inobatga olib, qiynalib turgan sportsmenlarga, qiynalib turgan yosh sportchilarga yordam berayotgan akalar, sizlardan Alloh rozi bo'lsin. Ishlaringiz yana rivoj bersin. Meni qo'llab-quvvatlab turganlaringdan juda ham xursandman. Duo qilib turinglar, Xudo xolasa birgalikda UFCga ham kiramiz, UFCning kamarini ham inshaalloh va'da beraman O'zbekistonga olib kelishga. Hammaga katta rahmat. Sizlar bilan sizlarda podдержкalaringni sezib turibman. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Shu bilan intervyumiz yakunlandi. Azizlar, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Xudo xohlasa, hech qanday PRlarsiz, hypelarsiz haqiqiy jangchilarni qo'llab-quvvatlashga harakat qilamiz. Obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlashni unutmanglar. Rahmat.